maddohlarni ko'rsangiz, ularni yuziga tuproq soching degan hadislarni, gaplarni eshitganman deb marhamat qilganlar shu sahoba. Madh qiluvchi, maddoh so'zini ikkinchi ma'nosi bu sotqin odam degani. Xiyonatkor. Sizni spiskangizda pullar soni qancha taxminan? Maddohning yana bitta yomon ko'rinishi bu yuqumli kasal-da. 15 ta so'z gapiradi. 9-tasini, 8-tasini muhtaram prezidentimiz deb gapiradi. Mikrofon tutsangiz, bir pasda madhiyadan boshlaydi. Shunaqa. Maqtayotgan odamingni o'ldirding, uni belini sindirding deb tanbih berganlar. Agar bizda shunasiga talab yoki tatbiq bo'lganida hukumat tarafdan madh qilishga ulardan ham o'tib ketardik, demoqchisiz. Butun dunyo bo'yicha bizga teng keladigani bo'lmas edi. Bu joy uziladimi hozir? Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli Rakers US kuzatuvchilari. Efirda yuzma-yuz loyihasi. Bugungi suhbatdoshimiz aslida bularning kasbi sotuvchilik, mebel sotuvchiligi bilan shug'ullanadilar. Xolaversa, Facebook ijtimoiy tarmog'ida juda ham faol Fozilxo'ja Tolibxo'ja o'g'li bugungi suhbatdoshimiz. Bular bilan bugun maddohlik haqida gaplashmoqchimiz. Kechagina sezdim rahbarlik juda qiyinligini. Men bir 100 ming xalqqa shunchalik qayg'urib o'tirdim, siz 37 million xalq uchun har biri uchun shunday jon kuydirasiz. Bu gaplarni birov eshitmasin-u. Mabodo rais. Shukurlar, gapini sira-shirasi qolmabdi. Nima balo? G'irt vohmani o'zsa. Avvalambor, xalqimizning oldiga chiqishdan juda qo'rqdim. Hozir nima deydi, nima qiladi desam, siz doim aytardingiz. Mana bizlar koronavirus pandemiyasidan qudratli bo'lib chiqamiz deb. Haqiqatan xalqimiz tartib intizomga, sabrli bo'lishga, qudratli bo'lishga o'rgangan ekan. Men xonadonlarga kirganda ularning ahvolini ko'rib yig'lagidek bo'lsam, ular menga tasalli berdi. Kim o'ldi? Kichkina bo'lis, bora boy bo'cha. Jonchoni bolasini olaman deb terakka chiqqan ekan. Haligi yiqilib tushdi-yu. Dada! Mana qarang, qanday haqiqiy o'zbek qishloq ayoli Olot tuman hokimi. Qarang. Uning gaplariga qarang, o'zini tutishiga qarang, kiyinishiga qarang. Qarang. Mana qanaqangi davrga va xalqimizga hamohang rahbarlarni tayinlayapti Shavkat Mirziyoyev. Mana ko'rib odamni ko'zi quvonadi. Haqiqiy qishloqdagi ayollari. Mana bular haqiqiy rayonni o'zini xalqini egalar mana shunday odamlar bo'lishi kerak. Qarang. Tannos xonimlar o'ziga, yuziga ming xil kraska taqagan ba'zi bir rahbarlar qatta-yu mana bunaqangi haqiqiy yuzlari o'sha olotdagi quyosh nurlarida qoraygan, mehnatda toblangan haqiqiy buxorolik ajoyib bir yuzlaridan nur yog'ilib turgan ayolni timsolini ko'rdim man mana shu Olot tuman hokimi timsolida. Aziz otalar, maoshimizni 5 barobar oshishi rais otamiz tufayli bo'ldi. Oferin! Rais otamizga oferin! Davlatimiz bor, qo'rqmang, hammamiz bir bo'lamiz dedilar. Men ham, xalqimiz ham sizga katta ishonib turgandik. Mana ishonchimizni yana mana ko'zingiz keldingiz. Bundan keyin yana yaxshi bo'ladi. Aytganingizdek, bahona bilan shu zilziladan keyin Toshkent yangi bo'lgandek, Olotdan yangi bo'ladi. Yo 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 yo. Uyushi paxtakor. Otangi paxtakori zab bopladi. Madajon. Paxtakor qardan yutaversin. O, rahmat, rahmat, oğlum. Rahmat. Rahmat. Oy, adası, ovqatı yiyib bora qoling, baraka topkur. Ha, ovqalanish bo'lsa, kim ovqalanar man? Oldim bir bolalarni xursand qiling. Uy, unim, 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 unim. Mana non ola qoling, nonni. Ha. Uy, uy, uy. Uy, unim. Ishqilib, har doim paxtakor yutaversin-da. Mana shunday yashash kerak inson.
Fozil xo'jaki, siz o'zingizni blogerman deb qay darajada ayta olasiz? Shunaqa deb sizni ta'riflasak bo'ladimi? Yo'q, men o'zimni shaxsan bloger deb hisoblamayman. Lekin ba'zi asosiy o'zimni yo'nalishim, o'zimni bir hayotda qo'ygan maqsadim esa men muvolig'i bo'lmaydi. Aynan shu jamiyatdagi ayrim bir illatlar. Juda ham bir yomon achinarli illatlarga jim tura olmaslik nuqtai nazardan shu aynan shu maddohlik va shunga o'xshash bir holatlarga o'zimni tanqidiy va keskin tanqidiy fikrlarimni bildirish bilan o'zim bir kichkinagina bir auditoriyamga ozgina bo'lsa ham tanilganman deb hisoblayman. Demak, o'zi aslida har bitta inson, har bitta shaxs o'sha ijtimoiy tarmoqlarda ma'lum bir profillar yoki auditoriyasi bo'lgan har bitta insonni bloger deb aytishimiz mumkin, chunki u baribir kunda mana shu blogga narsalar qo'yadi, jamoatchilik fikrini o'rganadi, o'zini xulosalarini berib boradi. Shu ma'noda Fozil Xo'jani ham bloger deyishimiz mumkin. Va birinchi beradigan savolim, siz nima uchun aynan madhiyabozlikka, ya'ni maddohlarga qarshi bunchalik bir jiddiy jahd bilan, shiddat bilan kurashga otlandingiz? Buni sabablari nimada? Kim sababchi bo'ldi mana shu kurashga? Bunga sabab va asoslar ko'p. Birinchidan, men asosan o'zimni Facebookdagi faoliyatimda maddohlik, yuqoridagi o'g'ri amaldorlar, sharafsiz, orsiz, hayosiz otarchilar qatlami va shunga o'xshash juda ham bir anomdoq chetdan qaraganingizda bir jirkanadigan ko'p yomon illatlarga qarshi bir ko'proq bir o'sha ijtimoiy tarmoqda har xil maqolalar yozaman, har xil videolar qo'yaman, fikrlaringizni bildiraman. Qaysidir joyda qattiqroq, qaysidir joyda juda ham keskin. Endi bu bilasizmi nima? Bunga asos sabab shuki, aynan shu illatlar kundan kunga ildiz otib shu darajada bir illatga aylanib ketyaptiki, bunga qarshi biror bir jamiyatda bir ayrim odamlar o'ziga yarasha bir munosabat qarshi munosabat bildirib qanaqadir bir bunga qarshi o'ziga yarasha bir kurash qilmasa bu ketishda jamiyat va millatni ham borib bir juda achinarli ahvolga olib borib kelishi mumkin degan ma'noda men shu yo'lni tanlaganman. Mana qarang, ulug' oyam pullari bizlarni millatimizga, O'zbekistonimizda bunaqa rahmdillik butun chet el ko'ryapti bu narsani. Bizdan o'rganishyapti. Buni tepasida turgan prezidentimiz. Bu rost gap, to'g'rimi? Bizlarni ko'z bo'yamachilik yo boshqa narsa qilayotganimiz yo'q. Haqiqatda prezidentimiz har bitta xonadondan hokimiyatga, deputatlarga shu anaqa qo'ydi. Mana mashhur mahalla da yurgan hammasiga ming rahmat. Bitta narsani aytaman, bu ko'rgazma uchun emas. Haqqonlik. Rahmat umringizdan. Shuning uchun prezidentimiz umrlari uzoq bo'lsin. Bizada ko'p chet ellilar o'rganyapti. O'rgansinlar. Negaki insonning qadri eng birinchi o'rinda turadi deb prezidentimiz aytganlar. Shuning uchun prezidentimiz umrlari uzoq bo'lsin, tanjalar sog' bo'lsin. Ishlayotgan oqsoqol xotinlaringizga, tuman qo'mon hokimiyati hammasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Xayolimdan bitta gap o'tdi. O'zi o'tgan yil Qarako'l tumaniga 300 milliard so'mdan oshiq yordam qilgansiz. Endi butun xalq rozi. Endi bu shuncha pandemiyani berayotgan oqibati, zarari yetmagandek nahotki biz yana shuncha yurt boshimizga tashvish keltiramiz degan hadikmani ikkilantirib ochiq gap yuragimni hovuchlab turdim. Mana Sardobaga yordam berilyapti. Buxoroga yordam berilyapti. Undan tashqari koronavirus har bitta xalqni tashab qo'ymayaptilar. O'shuning uchun mana sizlar hozir ketib bordasizlar. Deputatlar, oqsoqollar, prezidentimizni faqat duo qilinglar. Hech qanaqa davlatda bunaqa prezident yo'q. Har bitta xonadonni mana mana qilib ketib bordasizlar. Mana mana sizlar kishkadasiz, har gal qatiqman. Uch kun siyosiy hayotdan uzoqlashgan Ismat Xurshov voqea va hodisalar nimasini topolmay qoldim. Prezidentimiz iloyi umrlari uzoq bo'lsin, tanjonlari sog' bo'lsin. Hech qanaqa davlatda bunaqa prezident yo'q. Butun davlat, butun dunyoda bizning prezidentimizga havas qilyapti. Koronavirus bo'yapti, o'zini chenib olishyapti. Oziq-ovqat pullardan qiynalishyapti, hech kim yordam qilayotgani yo'q, lekin bizning prezidentimiz mana qarang, Sardobada suv toshqini bo'ldi. Buxoroda tomlar uchdi, boshqa qildi, lekin shunda ham har bitta xonadonni borib xabar olasizlar deyapti. Shuning uchun prezidentimizdan faxrlanamiz, umrlari uzoq bo'lsin, tanjonlari sog' bo'lsin. Sizlar duo qilib, bola chaqalaringiz bilan yeyinglar.
Men bo'g'ilib ketyapman. Galstuklarim meni hozir haliga qilib tashlayapti. Qo'shiq aytdim yurakdan mana. Virus kamaymoqda yana va yana. Xalqini o'ylaydi har vaqtda yana. Men o'sha yurt boshimni yaxshi ko'raman. Madh o'zi nima? Maddoh o'zi kim degan savollarga sizda qanaqa javoblar bor? Maddoh so'zini, maddohlikni ma'nosi ikki xil, o'zi aslida ikki xil ma'nosi bor. Birinchisi madh, madh qiluvchi, ya'ni maqtovchi. Kimni maqtovchi? Bir odam, bir shaxsni, asosan bu amaldor, rahbarlar, shu katta lavozimdagi yoki bir yurtni bir rahbarlarini asosan madh qilinadi, maqtaladi. Ana o'sha madh qiluvchi, o'sha odamni qaysidir amal, aynan amal egasini maqtashi o'sha maddoh deyiladi. Nimaga u maddoh deyiladi? Chunki u madh qiladi, uni maqtaydi. Va u yerdagi birinchi ma'no shuki, maddohlikni birinchi ma'nosi u o'sha rahbarligi yoki o'sha maqtayotgan shaxsligi o'sha shaxsda yo'q bo'lgan hislatlar, yo'q bo'lgan bir fe'llar, umuman unda yo'q narsalar bilan maqtaydi. Boshqa chiqib aytganda yolg'on gaplar bilan uni maqtaydi. Kerak bo'lsa hozir aynan shu kunlarda oxirgi paytlarda shu darajaga yetib kelyaptiki ahvol. Maddohlar o'sha madh qiluvchi o'sha amaldor shaxsi kerak bo'lsa xudo bilan teng qilib tashlashyapti. Buni mana guvoh bo'lganmiz ijtimoiy tarmoqlarda ayniqsa. Bu birinchi ma'nosi madh qiluvchi. Ikkinchi ma'nosi eng bir hatto bir mubolag'a bo'lmaydi, menimcha qo'rqinchli desam ham bo'ladi. Ma'nosi madh qiluvchi, maddoh so'zining ikkinchi ma'nosi bu sotqin odam degani. Xiyonatkor. Nimaga xiyonatkor? Chunki u hozir bugun madh qilayotgan, o'sha maqtayotgan odamini o'sha amaldormi, rahbarmi yoki o'sha prezidentmi, kim bo'lsa ham uni shu darajada osmonga ko'tarib maqtaydiki, uni asosiy maqsadi madh qiluvchini, maddohni maqsadi bitta yagona bir nimali bo'lish. Bir nimaga erishish. Bir nimaga erishish. Muddao bor. Muddaosi faqat manfaat. Moddiy manfaat. Yoki qanaqadir shu orqali bir amalga bir nimaga erishish. Boshqa hech qanaqa maqsadi bo'lmaydi odamni. Shuning uchun sotqin. Ertaga o'sha amaldagi rahbar biror bir ish sabab bo'lib ishdan ketsa, uni o'rniga kelgan boshqa odamni xuddi oldinga ketgan odamdek madh qilib, uni ham shu o'zida yo'q xislatlar bilan salkam farishtaga chiqarib maqtaydi, madh qiladi va eng achinarli taraf shuki, buni hozir bir misollar bilan hozir keltirib sizga hozir tushuntirib beraman. O'sha oldinga ketgan, madh qilgan odam ishdan ketgandan keyin eng yomon o'sha achinarli bir razil, ayanchli bir joy shuki, mana o'sha nafratimni qo'ziradigan joyi o'sha ketgan odamni yomonlaydi. Tanqid qilishni boshlaydi. Tanqid qilishi, u yomon bo'lganini. Go'yoki haqiqatga o'ylanadi. U zulm qilgan, xullas nimaki bo'lsa o'sha yomon narsalar bilan qoralaydi. Demak, aynan shu tanqidida ham aslida muddao manfaat bor demoqchisiz aslida. Ya'ni yangi rahbarga yoqish istagi. Shu. Bir nimali bo'lish xohishi. Shu, uni oldingisini yomonlaydi, madh qiladi. Bunda oddiy bir ko'rinish misol qilish mumkin. Mana Akmal Saidovni misol qilish mumkin. Sodiq Safoyev degan akamiz borlar, u kishini Iqbol Mirzo degan shoir borlar, mana senatda ishlaydilar. Men qo'rqmayman bularni misol qilishga, chunki aynan shu va shu kabi yuqori lavozimli amaldorlar o'sha Islom Karimovni siyosatini ko'p qoralab chiqishdi. Mana yaqin yillarda ham bu narsani hammamiz guvohi bo'ldik. Ayniqsa o'sha ijtimoiy tarmoq juda ham bir olam shumul narsa bo'ldi. Payg'ambarimizni maddohlarni ko'rsanglar, yuziga tuproq sochinglar degan bir rivoyatlarni aytishadi. Sizni spiskangizda bularning soni qancha taxminan? Endi meni spiskamda bularning son-sanog'i yo'q edi, ko'payib ketyapti kundan-kunga. Endi bilasizmi, har bittasini hozir aytib o'tsam, sal maydalashib ketganda yoki qanaqadir bir shaxsiyatga tegandek bo'lib qolaman. Lekin baribir hozir so'zim orasida bir mavridi bo'lganda, nima uchun maddohligi bunchalik qattiq bir kurashga bog'langanini men tushuntirib o'taman. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam bir kuni bir majlisda o'tirishganda bir odam bir boshqa odamni juda bir maromiga keltirib maqtashga tushib ketib qoldi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ahlaktahu va qata'ta zahrahu, sen maqtayotgan odamingni o'ldirding, uni belini sindirding deb tanbih berganlar. Yana bir hadisda
bir majlisda o'tirishganda, sahobalar o'tirishganda bir odam kelib Usmon roziyallohu anhu yuzlariga maqtab ketib qoldi. Ja, bir maqtab, haligi bir chiroyli so'zlar bilan madh qilish boshlaganda bir katta sahobalardan Miqdod ibn Aslad degan sahobi o'rlaridan shartta turib, bir qism bir quloch bilan tuproq olib, haligi maddoh yuziga sefforadilar. Shunda atrofda o'tirganlar, "Ey, bu nima qilganingiz?" deb bir hayron bo'lishgandi. Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan hatto ala wujuhil maddahin turoba, maddohlarni ko'rsangiz, ularni yuziga tuproq soching degan hadislarni, gaplarni eshitganman deb marhamat qilganlar shu sahoba. Juda ham yomon ko'rganlar maddohlikni, shaxsni madh qilishni, shaxsni ulug'lashga juda qarshi bo'lganlar va bunga qarshi katta choralar ko'rganlar. Buni o'sha o'rgansak, uni ko'p guvoh bo'lamiz. Va bilasizmi nima? Agar o'sha maddohlikka qarshi qanaqadir bir chora ko'rilmasa, e'tiroz bildirmasangiz, bular juda ham haddidan oshib ketadigan bir jirkanch xilqat aslida. Endi mana boya suhbat boshida aytdingiz, aslida bu gap Shayx Sadiyni gaplarida, ya'ni agar birovni o'zida yo'q fazilatlar bilan maqtayversangiz, u o'z xatolarini fazilat deb hisoblay boshlaydi deb aytgan ekanlar. Shu aynan shu hadis ma'nosi ham shu, chunki o'sha madh qilinayotgan odam men maqtashyapti, men shunaqa bir maqomga ega ekanman, shunaqa yaxshi ekanman, shunaqa zo'r odam bo'lib ketibman deb o'zini isloq qilishi, o'zini bir ustida ishlashi, o'zini xatomi, to'g'rimi o'zi ustida ishlamaydi, o'sha to'g'ri yo'ldaman degan bir unda e'tiqod paydo bo'ladi, shu bilan orqaga qarab ketaveradi. Demak, bir insonning shaxsiyatini buzadi. Endi bu maddohlarni yoki maddohlikni jamiyatga qanaqa yomon ta'siri bor? Shu haqida ham o'ylab ko'rganmiz. Jamiyatga buni o'sha o'zi aynan shu jamiyatga ta'siri juda ham ulkanligi uchun men aynan Facebookda shunaqa bir keskin faoliyat yurg'izaman maddohlarga qarshi. Chunki maddohlik o'zi nima? Maddohlikning oxir oqibati nima? Madh qilinadi, rahbar madh qilinadi. O'sha hozirgi gapingizga urg'u bo'ladi bu gap ham. U o'zini bo'ldi, men yaxshiman degan fikrda qotib qoladi. Shu bilan jamiyatdagi muammolar, jamiyatdagi juda ham bir achinarli ahvollar o'sha haligi endi ahvolda qolaveradi. O'sish, rivojlanish, tanqidiy ko'z bilan qaramaydi faoliyatiga o'ziga nisbatan. Rivojlanish, o'sish haligi bir qanaqadir ijobiy yaxshi tarafga o'zgarishlar bo'lmaydi. O'sha muammolar muammoligicha qolaveradi. U yoqda madh qilinuvchi rahbar maqtanaveradi. Oxir oqibat jamiyat, ya'ni buni eng yomoni bilasizmi nima? Maddohlikning bitta yomon ko'rinishi bu yuqumli kasalda. Yuquvchan. Yuquvchan. Bu yerda bittasi madh qiladi, ikkinchisi madh qiladi. Shu madh qilsam yaxshi ekan, ishim besh ekan deb maddohlik rivojlanadi. Shu bilan jamiyat zalolat, razolat bir yomon narsa deydi, qolib ketadi. Mening shaxsiy fikrim shu. Endi bu yuquvchanligi juda ham to'g'ri. Eng qizig'i, eng yomoni agar o'sha katta avlod vakillari, aytaylik o'sha siz aytgan va boshqalar ham yoki biz shu madhga agar mukkasdan ketadigan bo'lsak, bizni ko'rib turgan bolalar ham, bizdan keyingi avlod ham shuni tabiiy qabul qiladi, to'g'rimi? Bir paytlar shunaqa bo'ldik. Men jurnalist sifatida juda ko'p odamlarga mikrofon tutganman-da. Masalan, o'sha 13-15 yillik faoliyatim davomida xohlagan bir yosh vakiliga, maktab o'quvchisiga yoki talabaga siz nima deydi, mikrofon tutsangiz, bir pasda madhiyadan boshlaydi. Shunaqa. Bizga berilgan imkoniyatlardan foydalanib, prezidentimiz ta'kidlaganlaridek, ularning gapini yodlash, ulardan sitata keltirish. Bu aslida biz jurnalistlar yoki bizga o'xshaganlar aslida jamiyatni, yoshlarni shunga o'rgatganda, to'g'rimi? Shu yosh avlodlarni hozir yiqotgan madh san'atini ko'rib bir xil payt bilmadim bu gapni qanaqa tushunadi-yu odamlar, yig'ilavoray deyman-da. Bu narsa siz aytganingizda hozir o'sha katta o'sha o'tgan avlod o'shalardan ibrat olmoqda. Madh san'ati oldingi 6-7-8 yil oldin o'sha Islom Kani paytidan 100 barobar rivojlanib, kuchayib ketganini xulosa qildim. Xulosa qildim, isbotini o'zim ochdimsam bo'ladi. Nimaga? Karimov paytida ahamiyat bersangiz, o'sha eski zapislarni ko'rsangiz, har bitta o'sha Karimov qo'l ostidagi amaldorlar Islom Abdug'aniyevich, Islom Abdug'aniyevich muomala qilishganda.
Hurmatli islom olimlari ichida o'sha har birta kalim bergan savolga yo bir anaqasiga shuna gapirishdan islomda qani ichib ana olib borishgan endi. Endi o'tdi qo'pol kana laganli endi go'zal bo'lardi. Hozir kelib ahamiyat bersangiz, Shavkat Mirziyoyev hukumatga rahbar bo'lib kelganda shaxsan men juda ham xursand qildim-da boshida. Nimaga? Chunki aynan maddohlik to'g'risida noo'rin qarsak bosichilik, maqtashlar, har xil keragi yo'q haligacha laganbardorliklarni keskin tanqid qildi. Keskin tanqid qilib, bularni bo'ldi to'xtatamiz. Yig'ishtiringlar bunaqa narsani. Bo'ldi, xalq bunaqa yolg'on, bunaqa ko'z bo'yamichilikdan charchadi, to'ydi. Ishlaydigan, muammolarni hal qiladigan payt keldi deb juda ko'p gapirdi boshida. Ilk faoliyati davomida. Men juda ham xursand bo'ldim. Xudo xolis oldingi haligi maddohlik, yolg'ondakasin, ko'z bo'yamachilik, xalq qaldash, hukumat rahbar bir-birini aldash, umuman mana shu kazzobligi ozgina bo'lsa ham bir chek qo'ylar ekan deb xursand bo'lgan edim boshida to'g'ri avval. Lekin ahamiyat bersangiz, hozirga kelib oddiy misol mana hokimlarni, viloyat hokimlarini o'zini xulostalariga qo'yotgan o'sha ma'ruzasida eshitsangiz, ahamiyat bersangiz, misol uchun mana Andijon viloyatining hokimi Shuhrat Qo'shoqboyevich yoki mana Farg'ona viloyati hokimini Shuhrat Madaminovichi o'zini qo'lostiga gapirayotgan gapiga agar eshitsangiz 15 ta so'z gapiradi, 9 tasida 8 tasida muhtaram prezidentimiz deb gapiradi. Muhtaram prezidentimiz, muhtaram prezidentimiz, muhtaram prezidentimiz. Tushunasizmi? Bu degani o'sha paytda, kaniy paytidan hozir o'tib ketildi maddohlik san'ati demoqchiman-da. Bir marta emas. 8 marta, 9 marta shu so'z yetmasa hisobmasdi. Nima keragi bor, nima foyda, nima manfaat, nimaga erishmoqchi bo'ladi bunaqa hokimlar, amaldorlar, men tushunmayman. Muhtaram degan so'z haqida, muhtaram o'zi bir qanaqadir maddohlikni bir belgisiga aylanib qoldi. Keyin blogerlar ham muhtaram degan so'zni rahbarlarga nisbatan emas, aynan xalqqa nisbatan ishlatish kerak. Muhtaram xalqimiz deb keyin blogerlar aynan shunaqa challenge ham avj oldi. Shu tanqidlardan keyin blogerlar, jamoatchilik, ijtimoiy tarmoqlarda shu so'z juda ko'p muhokama bo'lgani, chunki televizorda ko'p yangraydi, ham rahbarlar tilidan ham jurnalistlar tilidan ham ko'p yangraydigan so'zga aylanib qolgandan keyin bilishim bo'yicha o'sha davlat kanallarida muhtaram degan so'zni ishlatish, ya'ni aynan rahbarlarga nisbatan qo'llash yoki prezidentga nisbatan shunaqa so'zlarni qo'llash, shunaqa ta'rifni qo'llash bilishim bo'yicha zapretga tushgan ekan. Hozir bu narsani deyarli ishlatishmayotgan ekan. Meni bilishimcha shunaqa. Lekin bu siz aytganingizdek o'sha rahbarlarda ko'p uchraydi va xo'p uchrayapti. Siz aytganingizdek o'zi gapirgan gapi bir uch og'iz so'z, lekin shunda bir 10 ta muhtaram degan so'z bor, shunaqa murojaat bor. Biz aslida shunday murojaat qilishimiz kerak ekan degan bir xulosa bor. O'sha hali so'zim boshida aytganimdek maddoh bu aslida ikkinchi ma'nosi sotqin, xiyonatkor odam. U kimga xiyonatkor? O'sha rahbarga xiyonatkor. Men o'ylaymanki, Mirziyoyev hozirgi kunda juda ham bir baland parvoz bilan gaplar bilan, har xil maqtovlar bilan madh qilayotgan juda ko'p bir juda ham ko'p sonli maddohlar Mirziyoyev haqiqiy dushmanlari deb hisoblayman. Nimaga? Misol uchun Mirziyoyev shu paytgacha to'y davomida biror marta uni maqtashni rahbar sifatida, prezident sifatida maqtashni xohlashini qanaqadir bir bildirgani belgisini bildirmadi-da. Biror marta men shu narsani kuzatmadim, chunki men yaxshi kuzatuvchiman-da. Ishonavering, yaxshi kuzataman. Shimoliy Koreya, Turkmaniston. Shimoliy Koreya bilan Turkmanistonda xalqdan shu narsa talab qilinadi. So'raladi. So'raladi, talab qilinadi. Agar maqtamasa, rahbarini, davlat rahbarini unga muammo, juda katta muammo bo'ladi. Berdi Muhammedov ham, o'sha Kim Chen In ham shu xuddi shu ahvol. Buni talab qilgani uchun xalq shunga majbur. Shu diktaturani ichida yashab, bir qoidaga aylangan. Bu qoida aylangan. Shunaqa yashamasa yashamaydi. Boshqa ularda qanaqadir yo'l qolmagan. Agar bizda shu narsaga talab yoki tatbiq bo'lganida hukumat tarafdan madh qilishga ulardan ham o'tib ketardik, demoqchisiz. Butun dunyo bo'yicha bizga teng keladigani bo'lmas edi. Chunki bizda aynan O'zbekistonda xolamasa ham, rahbar xolamasa ham, amaldor xolamasa ham uni osmonga ko'tarib madh qilish juda ham ommalashib, juda ham rivojlanib ketdi. Tirlar ustalari ko'p demoqchisiz. Xo'p, nima bilan buni barham berish mumkin deb o'ylaysiz maddohlik? Men o'ylaymanki, maddohlikka kurashish yagona yo'li, misol uchun, men gapirganimda hech narsa o'zgarmaydi. Mening fikrim hech narsani hal qilmaydi, men buni bilaman. Lekin menga o'xshab, sizga o'xshab bu narsani qattiqroq, keskinroq, qattiqroq, ko'proq gapirsak
aynan qo'rqmasdan qattiq gapirsak, tahlil, isbot, dalil, asoslar bilan bu narsani oxiri yaxshilikka olib kelmasligini, O'zbekistonni dunyo hamjamiyatida obro'sini yer bilan yakson qilayotganini, bizani jamiyatimizni bu yerda qanaqadir bir iqtisodiy, siyosiy, ijtimoiy rivojlanishimizni hammasini keskin orqaga tortayotganini biz tushuntirishimiz kerak ommaga. YouTube'da kanalni ochib, o'z fikrlaringiz, mulohazalaringizni bildirib borish niyatlaringiz ham bormi? Endi mani siz kuzatuvchilaringiz bor. Kuzatuvchilar xudoga shukr, juda ham kichkina bir auditoriyam bo'lsa ham xursandman. Shunchalik quvvatgan ishim bekorga emasligini, zoyi emasligini bir xil payt tushunaman. Har holda sizni kuzatayotgan masalan 5000 ta bo'lsa ham odam maddohligiga qarshi ularda qanaqadir jahl bor-da, endi unga qarshi fikr bor, eng kamida, to'g'rimi? Yo'q, men o'sha aynan bir xil so'kib yoki bir keskin bir qanaqadir bir romkalardan chiqib gapirganda men bu noto'g'ri, bu narsaga ilm bilan, ma'rifat bilan, bosiqlik bilan, bosiqlik bilan ortiqcha bir hissiyotga berilmasdan hal qilsak, undan yaxshi natijaga erishamiz deb ko'p gapiraman. Lekin auditoriyam juda katta emasligi uchun hozircha bir qanaqadir meni quvvatgan o'sha videolarim yoki qaysidir o'sha maqolalarim je unaqa bir yaxshi bir effekt beryapti deb hisoblayman, lekin umid qilamanki, ko'payadi. Asosiy maqsadim meni maddohlar, aynan o'g'ri amaldorlar, byurokratiya, korrupsiya, nepotizm, monopoliyaga qarshi ham ko'p gapiraman, qattiq tanqidlar qilaman. Chunki bu illatlar xalqni ko'ryapsiz, palokanda qilyapti. Odamlarni, ayniqsa yoshlarni ongiga, miyasiga fahshni, uyatsizlikni, sharmandagarchilikni, qo'pol aytganda zinoni oddiy elementar narsa qilib bu yoshlarni miyasiga singdirayotgan media biznesga qarshi ko'p maqolalar yozaman. Hech qachon birovdan zo'r aytish uchun sahnaga chiqma, o'tuzasan. Eng zo'r bo'lsam, o'tuzasan, psixologiki nerv ishlatib qo'shib aytasan-da, uni vaqti. Spokoyni chiqib aytib vatan uchun eng katta foyda keltirayotgan bu san'atkorlar degan san bilding? Haqiqatni gapirdim. Qaysi vijdon bilan gapirding bu gapingni? Bu otarchilar qilayotgan xulari, qilig'i, behayo ishlarini ko'rib hayvon ham jirkanadi-ku, bayga to'q-ku. Qaysi vijdon bilan bularni himoya qilmoqchisan-san? Uyatsiz. Sindan kulib oqasiz, chakama gullar taqasiz, menga juda yoqasiz. Xolamning o'g'ri. Tamaqma mingin, vaqtatol epishto. Tamasta tamasta. Yoshlar nimani taniydi? Ularga ishqi bor, Michael Jacksonga o'xshab monaqa qilib o'yna bersa, ular san'atkor deb bo'lmaydi, ular qo'shiqchi dedimmi? Ular biznesmen. Qo'shiqchini kim deyish kerak bo'lmasa? Baqirib pul topuvchi. O'zingizchi? Men xuddi shu baqirib pul topuvchiman. Koronavirus, hech narsamas, koronavirus, hech narsamas, vahima qilish kerakmas, tahoratda bo'lsak bas. Va yana eng achinarlisi bir kulgili xato joyi bular shu butun fahsh bir yomon narsani xalqqa targ'ib qilib, men otarchilarni o'shani ayrim artistlarni nazarda tutyapman. Yana ayrim paytda bir efirlar qilishadi, 15 ta ekan farishta, 15 ta ekan avliyo bir rejimini yoqib olishadi. Bu hammasi bu bularni o'sha ko'zbo'yamachi, 200lamachi pul uchun har xil narsaga tayyor bo'lgan bir sharafsiz odamligini bir belgisi. Rahmat fikrlar uchun. Salomat bo'ling. Umid qilamanki, bu suhbatimiz oxir emas. Nasib qilsa siz bilan yana yaxshi-yaxshi mavzularda suhbatlashamiz, fikrlashamiz degan umiddaman. Rahmat sizga ham shunchalik taklif qilganingiz uchun, gaplarimni e'tiborga olib eshitganingiz uchun. Rahmat, sarflagan vaqtingizga rozi bo'lganlar, salomgacha xayr.